Azizler, aynı paytda biz avtobusdamiz, o'sha mashhur avtobus sportchilarimizni birgalikda hozir Olimpiya qo'mitasiga olib boryapmiz. Barchangizga g'alaba muborak bo'lsin deymiz. Ayni paytda esa yonimizda Asila Mirzayorova turibdilar. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanday? Tantanali kutib olsak. Rahmat, kayfiyatlar juda ham zo'r, zo'r qolishdi. Yaxshi. Taassurotlar qanday? Taassurotlarimiz juda ham katta, chunki yangi natijalar bo'ldi. Musobaqa jarayonidagi bir qiziqarli voqealarni gapirib bersangiz, muxlislarimiz juda qiziqdi. Raqiblar haqida gapiring. Musobaqa jarayonida qiziqarli raqibim bilan raqobat qilib ko'rdik. Ikkinchi o'rinda 5 metr 11 santimetr sakragan bo'lsam, xitoylik raqibim 5 metr 11 santimetr bilan mendan o'zib ketdi. Keyin o'sha murabbiyim bilan birgalikda O'zbekistonimiz bayrog'ini yuqoriga ko'tarishimiz kerak, birinchi o'rinni olishimiz kerak. Yaxshi harakat qilib sayyoralarni 5 metr 24 santimetr natija bilan rekordga yangilab keldik. Tabriklaymiz, g'alaba yana bir bora muborak bo'lsin. Keyingi yil Parijda bo'ladigan o'yinlarda ham sizga muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling.